Stoma nimaligini bilasizmi? To'g'rirog'i ingichka ichak yoki yo'g'on ichakni ma'lum bir sabablarga ko'ra teri orqali tashqariga chiqarib qo'yish. Bu bo'lishi mumkin ileostoma, ya'ni ingichka ichakni chiqarish yoki kolostoma, yo'g'on ichakni tashqariga chiqarish. Bunga olib keluvchi asosiy sabablardan biri bu shu yo'g'on ichakda o'sma paydo bo'lib, o'tish yo'lini bekitganligi sababli shu o'smadan yuqoridagi sog'lom yo'g'on ichakni tashqariga chiqarib qo'yadi vaqtinchalik hayotiy ko'rsatmalarga binoan. Undan tashqari to'g'ri ichak yoki sigmosimon ichakda operatsiya yoki jarrohlik amaliyotlari bajarilganligi sababli anastomoz biz bir-biriga tikamiz. Ya'ni shu anastomoz to'liq bitib, ya'ni bir-biriga yopishib ketish uchun biz ileostomani chiqarib qo'yamiz. Bu anastomoz bitgandan keyin esa biz ileostoma, ya'ni ingichka ichakni qaytadan qoringa kirgizamiz. Agar sizlarda stoma bo'lsa va uni bekitishni, ya'ni yopishni xohlaydigan bo'lsanglar, shu stomadan qutulmoqchi bo'lsanglar, albatta murojaat qilishingiz mumkin. Biz o'rganib, tekshirib, agar imkon bo'lsa, kerak bo'lsa, shu stomadan sizni qutqarishga, ya'ni tabiiy siz oldingi insonga o'xshab turib tualetga borishingizga biz yordam beramiz.